Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Umurzoq O'ralov. Bugungi darsimizda 2021-yil 10-variant tahlilini qarab o'tamiz. Demak, birinchi testimizda. Xo'sh. X kvadrat plus 5x plus 1 kvadrati 2 ni mana bu yerdan qavsdan tashqariga chiqarsak, u holda x kvadrat plus 5x teng 1 qoladi. Kelin x kvadrat plus 5x ni a deb belgilaylik. Bu holda a plus 1 ning kvadrati 2a barobar 1. Qavs ochib boramiz. A kvadrat 2a plus 1. 2a barobar 1. 1 dan qisqartirsak bo'ladi. A kvadrat 4a teng 0. A qavsdan tashqariga chiqaramiz va a ni 0 ga tenglaymiz. A plus 4 ni 0 ga tenglaymiz. Adı belgilaganimizni o'rniga qo'yamiz. X kvadrat 5x teng 0. Bu yerdan ikkita javob chiqadi. X kvadrat 5x plus 4 teng 0. Bu yerdan ikkita javob chiqadi. Bizdan tenglamaning ildizlari soni so'ralgan, jami 4 ta javob bo'lar ekan, D variantga to'g'ri keladi. Ikkinchi savol 2 taqsim 33 soni cheksiz davriy o'nlik kasr ko'rinishida ifodalab, vergildan keyingi 13-chi o'rinda turgan raqamni toping. 2 taqsim 33. Ikkalasiga ham 3 ko'paytirsak bo'ladi. 6 taqsim 99 bo'ladi. Buni 0.0 davrida 0.6 ko'rinishda yozsak bo'ladi. Demak, bu ko'rinish quyidagicha bo'ladi. 0, 06, 06, 06, 06 va hokazo cheksiz davom etadi. 13-chi o'rinda turgani 0 bo'ladi. Juft o'rinda turgani 6 bo'ladi. B javob. Funksiyaning eng kichik qiymatini toping. 3-chi savolimiz. Demak, hosil olib 0 ga tenglashtiramiz. Dastavval x plus 5 15 4-chi darajasidan hosil olsak 4 x plus 15 ni 3-chi darajasi. 4 x minus 3 ni 3-chi darajasi. Taqsim 2 teng 0. Bir tarafga olib o'tamiz. Ikkalaga qisqartirib yuborgandan keyin 2 x plus 15 ni 3-chisi, 2 x minus 3 ni 3-chisi teng 0. 2 ga bo'lib yuboramiz. X plus 15 ni 3-chisi, x minus 3 ni 3-chisi teng 0. X plus 15 3-chisi minus x minus 3 ning 3-chisi. Uchlarni qisqartirib yuborsak va qavslarni ochadigan bo'lsak, x plus 15 minus x plus 3. 2x teng minus 12. X teng bo'ladi minus 6 ga. Demak, x to'g'riga minus 6 berib, endi hosil olinmagan funksiyaga borib qo'yib hisoblashimizga to'g'ri keladi. X to'g'riga minus 6 beramiz. Minus 6 plus 15 4-chi darajada. Minus 6 minus 3 4-chi darajada taqsim 2. 9 4-chisi 9 ning 4-chisi. Bu 9 4-chisi bo'ladi chindan ham. D javob variantimizga to'g'ri kelar ekan. 4-chi savolimiz. Do'sti 3 minus 2 do'sti 2 bu do'sti 2 minus 1 ning kvadrati. Ya'ni mana shu sondan kvadrat do'stidan do'sti 2 minus 1 chiqadi. 5 minus 2 ildosti 6 dan esa ildosti 3 minus ildosti 2 ning kvadrati bo'ladi. Ya'ni bu sondan ildosti 3 minus ildosti 2 kelib chiqadi. 4-chi darajali minus 3 ning kvadrati bu 4-chi darajali 3 ning kvadrati ildosti 3 chiqadi. O'rniga qo'yib hisoblab qo'yamiz endi. Demak, birinchisi ildosti 2 minus 1, ikkinchisi ildosti 3 minus ildosti 2 plus 8 minus ildosti 3. Qisqaradiganlar qisqartirib yuborsak 7 C javob. 5-chi savol. Agar alfa 1-chorak, beta 1-choraklar uchun tangens alfa 1/3, kosinus beta 1/3 bo'lsa, sinus 2 alfa va kosinus 2 betani hisoblang deyilgan. Sinus 2 alfaning formulasi 2 tangens alfa taqsim 1 plus tangens kvadrat alfa. 2 ko'paytiruv tangens alfa bu 1/3, 1 plus 1/9, 2/3, 10/9.
qisqartirsak 3 bo'ladi. Qisqartirsak 5 bo'ladi. 3 taqsim 5 kelib chiqar ekan. Cosinus 2 betani hisoblasak 2 cosinus kvadrat beta minus 1. 2 ko'paytirib 1 taqsim 9 minus 1. Minus 7 taqsim 9 bo'ladi. Kalasini bir-biriga qo'shishimiz kerak. 3 taqsim 5 minus minus 7 taqsim 9. Bu bizga qo'shuvni beradi. 3 taqsim 5 7 taqsim 9. Umumiy maxraj 45 bo'ladi. Bunga 9 tadan, bunga 5 tadan. 27 plus 35. 62 taqsim 45 degan javobga ega bo'lamiz. D variantga mos kelyapti. 6-chi savol, funksiyani hosilasini toping deyapti. X teng 0 nuqtadagi. Xo'p. Demak, birinchi bundan hosil olishimiz kerak bo'ladi. 2x plus 1 dan hosil olamiz. 3x minus 1 kutib tursin. 2x plus 1 kutib turadi endi. 3x minus 1 dan hosil olamiz. Maxrajdagini esa kvadrati bo'ladi. U holda soddalashtirganimizdan so'ng 2 3x minus 1 2x plus 1 ko'paytirilgan 3. Maxrajda esa 3x minus 1 ning kvadrati. X o'rniga 1 berib hisoblaymiz. 1 bersak bunga 2 4 bo'ladi. Bunga 1 bersak 3 9 bo'ladi. Pastda esa 1 bersak 2 4 bo'ladi. Minus 5 taqsim 4 bo'ladi. A javobga to'g'ri kelar ekan. 7-chi savol 8 4 minus x kvadrat taqsim 3 1 taqsim 2. 8 yozsak bo'ladi. 2 ning 3-chisi 12 minus x kvadrat. 2 ning minus 1-chisi. 12 minus x kvadrat katta minus 1-dan. Ya'ni bundan xulosa qilsak bo'ladi 13 x kvadrat. Savol shunday berilgan, ya'ni x kvadrat kichik 13 dan degani bu. Savol shunday bo'ladi. Tengsizlikning eng katta butun yechimini toping. Eng katta butun yechim. Demak, x o'rniga 3 bersak to'g'ri keladi, eng kattasi. 3 ning kvadrati haqiqatan 13 dan kichik bo'ladi. D javob to'g'ri hisoblanadi. 8-chi savol. Tengsizlikning yechimi bo'la oladigan tub sonlarni yozing deyilgan. Keling buni proporsiya tarzida ko'paytirib yuboramiz. 45 katta 14x minus 42. Ko'paytirib yubordik. Proporsiya ko'rinishida. Va endi 14x minus 42. Kichik 45 dan. Buni yozishimiz mumkin bo'ladi. Minus 45. 14x minus 42. 45. Minus 3 14x 90 87 ekan. 14 ga bo'lsak minus 3 taqsim 14 x 87 taqsim 14. Bu 87 taqsim 14 6 bo'lganda 84 bo'lardi. 87 ning o'rniga 84 bo'lganda 6 chiqar edi. Demak bu 6 dan sal kattaroq son. X 6 dan kichik bo'lgan tub sonlar yozamiz. 2, 3, 5. 3 ni yoza olmaymiz. 3 sababi maxraji 0 qiladi. Bitta 3 ni ola olmas ekanmiz. Mana bu yerda maxraj 2x minus 6 x o'rniga 3 bersak 0 bo'lib qoladi. Bu esa bizga kerak emas. Demak faqat ikkitasida B javob bo'ladi. 9-chi savol. Quyidagi sonlardan qaysi biriga qoldiqsi bo'linadi deyilgan. 11 ga bo'linish qoidasini bir eslab o'tamiz. Xo'p, 1 plus 0 plus 9 bu 10 ga teng. Va mana bu 9 plus 1 bu ham 10 ga teng. Ikkalasining ayirmasi 0 chiqadi. Aynan mana shu 0 chiqqani bizga 11 ga bo'linishini ko'rsatib beradi. Ifoda kasr ko'rinishi keltiring va uni x o'rniga yarim bo'lgandagi qiymatini toping deyiladi. Maxraj beramiz. 15x kvadrat minus 15x kvadrat plus 10x taqsim 3x minus 2. 15x kvadratlar qisqarib ketadi.
10 köpaytırırken yarım, x doğrunun yarım bir yapmış, 3 köpaytırır yarım, arıgan 2. Tepe 5, pas ise 1 yarımdan 2'ni ayırsak, minus yarım boladı, minus 10 bolar iken. A cevapça doğru kel yaptı. 11. testimiz tahlil bilan tanışamız. Rasmda ikkita bino tasvirlangan. Kichik binoning balandligi 15 metr, katta binoning uchi. Kichik binoning uchidan 59 gradus burchak ostida. Asosidan esa 62 gradus burchak ostida ko'rinadi. Binolar orasidagi eng qisqa masofa quyidagilar qaysi biriga teng bo'ladi deyilyapti. Ya'ni mana bu y so'ralyapti. Binolar orasidagi masofa. Bu ham y bo'ladi. Mana bu oxirgi yetkazadigan bo'lsak. Demak bu 15 bo'lsa, aytaylik mana bu uzunlik x bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerdan bu yergacha, mana bu 15 bo'ladigan bo'lsa, demak 59 gradusni biz 59x taqsim y bu tangens 59 ni beradi. X plus 15 taqsim y esa tangens 62 ni beradi. Xo'sh, bizdan bu yerda y so'ralyapti, shuning uchun x ni topib olib kelib o'rniga qo'yamiz. Mana bu yerdan x ni topsak, y tangens 59. Bu yerdan x ni topsak, x plus 15, y tangens 62. Va x o'rniga qo'yamiz. Y tangens 59 plus 15 barobar y tangens 62. 15 teng bo'ladi. Y tangens 62. Y tangens 59. Y ning qavsini tashqariga chiqaramiz. 15 tangens 62 tangens 59. 15 barobar y bu sinus 62 kosinus 62. Sinus 59. Kosinus 59. Hisoblaymiz. Y sinus 62 kosinus 59 ayrilgan. Kosinus 62 sinus 59 makhrajda esa kosinus 62 va kosinus 59. U holda 15 y tepa sinuslar ayırması şu üçü sinus 3 gradus deb yozamiz. Pastda esa kosinus 62 gradus kosinus 59 gradus. Y teng bo'ladi. 15 kosinus 62 kosinus 59 taqsim sinus 3. Javobda uchalasi ham sinus ko'rinishda berilgan ekan, shuning uchun sinus ko'rinishda yozamiz. Ya'ni mana kosinus 62 bilan sinus 28 gradus teng. Kosinus 59 bilan sinus 31 gradus teng. Ya'ni 15 sinus 28 sinus 31 taqsim sinus 3 gradus bo'lar ekan. Bu javob bizda D variantga to'g'ri keladi. 12-savol. Quyidagi rasmda qaysi funksiyaning grafigi bir raqami bilan belgilangan deyilyapti. Bir raqam bilan belgilangan mana bu bo'ladi. Demak, buni bitta nuqtasini ushlaymiz, mana bu nuqta. X 1 2 nuqta ekan mana shu nuqta. Ya'ni x 1 ga teng bo'lganda javob 2 chiqyapti. Bu faqat A javobga to'g'ri keladi. X to'rniga 1 berganimizda 2 chiqadigan. A javob. 13-savol. M N T L to'rt burchakning uchlari E P K F paralelogramning tomonlarida yotadi. Rasmda keltirilgan bu narsa EPKF paralelogram yuzi 70 cm kvadratga. Agar EL bilan NK teng bo'lsa, bu tengligini bildirib chiziqchalar tortib qo'yilgan. FM bilan TP teng, EL bilan LP teng. Va bu aytayaptiki, mana bu 4x bo'lsa, bu 3x ga teng. EL mana bu 4x bo'lsa, demak mana bu qism ham 4x hisoblanadi. LP mana bu 3x bo'lsa, demak bu qismi ham
3x bo'ladi. Xo'sh, FM mana bu aytibdi. 3y bu 2y ekan. FM mana bu 3y bo'lsa, demak bu ham 3y. Bu 2y bo'lsa, demak mana bu yer ham 2y ga teng bo'lish kerak ekan. Xo'p, yaxshi. Jami mana shu yuzani hisoblab olishimiz kerak. Endi uzunligini oladigan bo'lsak, mana bu tomon uzunligi 5y. Bu tomon uzunligi esa 7x. 5y 7x sinus alfa teng 70 ga. 70 deb aytildi. Bo'lib borsak x y sinus alfa 2 ga teng kelib chiqadi. Xo'sh, biz mana bu uchburchak jan yuzini hisoblaymiz. Bu 4x 2y taqsim 2 sinus alfa. Qisqarib ketadi. 4xy sinus alfa 8 ga teng kelib chiqyapti. Demak, bu tomon ham 8 ga teng, xolos mana bu ham 8 ga teng bo'ladi. Endi bunisini 3x 3y taqsim 2 uchburchak bo'lganligi uchun uchburchak yuzining formulasini foydalanyapmiz. Xo'sh, xy sinus alfa 2 ga teng edi. Shuncha mana xy sinus alfa bilan 2 ni o'chiraman, 9 kelib chiqyapti. Demak, mana bu 9 ga teng. Bu 9 ga teng. Xo'p, 8 8 9 9, ya'ni 16 plus 18 34. 34 bo'lsa, bu holda bizdan men o'rtadagi so'ralgan, o'rtadagi 36 bo'lib chiqadi, chunki jam 170 ga teng deb aytgan edik. 14-savol, vektorning yo'nalishiga qarama-qarshi bo'lgan birlik vektor koordinatasini toping. E harf bilan belgilardik birlik vektorini va uzunligiga bo'lib chiqar edik. Uzunligini hisoblaymiz dastavval. -2 ning kvadrati, 6 ning kvadrati, 9 3 ning kvadrati. Javob 7 chiqyapti. Demak, -2 6 3 taqsim 7. Bu -2 taqsim 7, 6 taqsim 7, 3 taqsim 7. Endi qarama-qarshi yo'nalish deganligi uchun minus bersak 2 taqsim 7, minus 6 taqsim 7, minus 3 taqsim 7 bo'ladi javobi. D variant. 15-savol. Rasmda mana bu funksiyalar, grafiklar tasvirlangan. Agar funksiyalar, grafiklar x, y va 0, 0 nuqtalarida kesishgan bo'lsa, a nuqtaning koordinatasini toping deyilyapti. Ya'ni x, y ni toping deyilgan. Dastavval bu mana bu uchun b, bu uchun esa p koeffitsientlarini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, bundan ma'lumki mana bu nuqta 4 4 0 nuqta. Olib borib qo'yamiz, x o'rniga 4 berib 0 ga tenglashtiramiz. 0 barobar 1 taqsim 6 4 kvadrati b ko'paytiruv 4. Xo'sh, bu yerdan 6 ni ko'paytirsak 0, 4 kvadrati b ko'paytirilgan 4. B 4 ga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. 1 ni topdik. Endi buni hisoblaymiz, buni hisoblaymiz. Koordinatasini ko'rasiz, 0 0. X o'rniga 0 berganimizda javobi 0 chiqish kerak bo'ladi. Yoki x o'rniga mana bu yerda nuqtasi ham bor ekan. X o'rniga -1 berganimizda javob 1 chiqish kerak bo'ladi. Yozamiz. 1 barobar -1 plus p. P 2 ga teng ekan. P 2 ga teng. Demak, ko'rinish quyidagicha ekan bu funksiyalarimizda. 1 taqsim 6 x kvadrat minus 4 x. Y barobar minus x kvadrat minus 2 x. Ko'rinishda ekan. Bularni o'zaro tenglashtirib, nuqtalarni hisoblaymiz. 1 taqsim 6 x kvadrat minus 4 x minus x kvadrat minus 2 x. Ko'paytirib yuborsak, x kvadrat minus 4 x. Minus 6x kvadrat, minus 12x. Xo'p, u holda 7x kvadrat, minus 8x. X teng bo'ladi, minus 8 taqsim 7 ga, x lan qisqartirib yuborsak. Minus 8 taqsim 7 javob bilan boshlanadigan o'zi variantda bitta D javob bor ekan. 16-savol. Tenglamaning natural ildizi x0 bo'lsa, x0 plus 7 ni hisoblang deyilgan. Dastavval bu yerda 1ta, 2ta, 19ta qavs bor. 19ta qavs,
qavs degani bu 19 ta xat bor degani. Ya'ni x kvadrat plus x bu birinchi qavs. X kvadrat plus 19x bu ikkinchi 19-chi qavs. Taqsim 2 ko'paytirilgan. 19 1425. Buni qisqartirib boradigan bo'lsak x kvadrat plus 10x. Bo'lib boradigan bo'lsak mana buni. Xo'p, 1425 ni 19 ga bo'lamiz. Oltidan beramiz 54 5 tildan 11 yetmas ekan bu. Demak 8dan berib ko'ramiz. 7dan berib ko'ramiz. 63 3 6 tilda 75 ekan demak javobim. X kvadrat plus 10x minus 75 teng 0. Minus 15 u 5. Natural deganligi uchun 5ni olamiz. X 0 plus 7 so'ralgan, ya'ni 5 plus 7 12 degan javob jamoasi keladi. D javob. Xo'sh. Bir burchagi bir burchagi 30 gradus bo'lgan. Gipotenuzasi 18 santimetr bo'lgan to'g'ri burchak uchburchakning kichik katetini uzunligini toping. 30 gradus qarshisida katet gipotenuzaning yarmiga teng. 9. D javob. Katerning turg'un suvdagi tezligi x kilometr soat. Oqim bo'ylab tezligi esa y. Bu yerda endi x bilan oqimning tezligi ham ketadi. Oqim tezligi ham qo'shiladi. O deb yozib qo'yaman oqim tezligi. Oqim bo'ylab harakatlangandan keyin kater oqim bo'ylab 15 km masofani bosib o'tdi, ya'ni s t vaqtda 15 km masofani bosib o'tdi. Bosib o'tgandagi vaqt davomida oqimga qarshi necha km masofani bosib o'tadi? Ya'ni shu 15 km vaqt ketyapti. Oqimga qarshi, ya'ni x minus o ko'paytiruvchi 15 km qancha masofani bosib o'tadi? Qancha masofani bosib o'tadi? Ya'ni s bu yerda aytilmagan. S hisoblashimiz kerak bo'ladi. X ayrilgan oqim bo'ladi. Nima bo'ladi? Oqimni topsak y minus x ga to'g'ri keladi. Olib kelib qo'yamiz mana bu yerda. X minus oqim o'rniga minus plus x t s t ni mana buyerdan topsak t teng bo'ladi 15 taqsim y ga. Hop, kelib qo'yamiz 2 x minus y 15 taqsim y barobar s. Ko'rinishdagi javobga ega bo'lamiz. Bu bizda s variant. Sonning raqamlari joyini almashtirib jami nechta 5 turli xil 5 xonali son tuzish mumkin deyapti. Demak 2 3 4 5 5. Bu albatta 5 faktorial bo'ladi. 5 ta raqam bo'lganligi uchun 5 2 marta takrorlangani uchun 2 ga bo'linadi. 60 degan javob kelib chiqadi. C variant. 20-chi savol, integralni hisoblang. Ln x ni t harfi bilan belgilaymiz. Hosil olamiz ln x dan 1 taqsim x dx. T dan hosil esa 1 dt. O'rniga qo'yamiz. 1 taqsim x dx bu dt bo'ladi. Taqsim t. Endi buni boshlang'ich esa ln t bo'ladi. T ni o'rniga qaytarib qo'yamiz. ln x plus s. Javobimiz C variantga to'g'ri keladi. Yigirma birinchi testimiz 19 ning 123 darajasi oxirgi raqami 9 bilan tugaydi. Ayrilgan 7 ga 6 ni ko'paytirsak 42, 2 bilan tugaydi oxirgi raqam.
2 3 ko'paytirsak 6. 6 ni 2 ko'paytirsak 12. Oxir raqam 2 bilan tugaydi. Ayirsak 7. 22-savol. Agar va bo'lsa arifmetik progressiyaning hadlar sonini toping deyilgan. A3 ga A3n taqsim 2 ko'paytiruv n teng 828. A3 bilan A3n ni yig'indisi an plus 3 va A2n bilan yig'indisi teng, ya'ni 36 ga teng bo'ladi. Buning o'rniga bemalol 36 qo'ysak bo'ladi. 36 ni 2 ga bo'lsak 18. 18n 828. 828 ni 18 ga bo'lamiz. 4 tadan 72. 10 108. 6 tadan bersek 8 108 bo'ladi, 0 ga teng. Ya'ni 46 bo'lyapti. Demak, n 46 ga teng. A bizdan esa 3n so'ralgan. 3n, ya'ni 3n 3 ko'paytiruv 46. 8 138 C javob. Muntazam to'rt burchakli prizma yon sirti 180 santimetr kvadrat. To'la sirti 230. Ikkalasini bir-biridan ayirsak, ikkita S asos kelib chiqadi. 50. Ya'ni asosi 100 25 ekan. Muntazam to'rt burchakli bo'lganligi uchun A kvadrat bo'ladi. A 5 ga teng. Bizdan prizma asosining diagonal uzunligini so'ragan. Diagonal uzosi 2 bo'ladi. Ya'ni kvadratning diagonali so'ralyapti. A javobga mos kelar ekan. 24-savol. İkita tarafını ham logarifm 3 asosga ko'ra logarifmlab yuboramiz. U holda ko'rinish quyidagi ko'rinish bo'ladi. Mana buni olib chiqamiz oldinga. Logarifm 3 asosga ko'ra x minus 5, logarifm 3 asosga ko'ra x minus 4. A deb belgilasak logarifm 3 asosga ko'ra x ni. A kvadrat minus 5a plus 4 teng 0. A teng 1, A teng 4. Logarifm 3 asosga ko'ra x teng 1, logarifm 3 asosga ko'ra x teng 4. Xola x teng bo'ladi 3 ga. X teng bo'ladi 81 ga. Ikkita yechimlar ko'paytmas so'ralgan. Bu 243 ga teng bo'ladi. C javob. 25-savol. Ishchining oylik maoshi 1-chi yili 20% ga 1.2. 2-chi yil yana 10% ga 1.1. Uning oylik maoshi bu 2 yil davomida necha foiz oshirilgan? 1.32, ya'ni 32% ga oshirilgan. C javob. 26-savol. Uzunligi aga teng bo'lgan narvon yerdan devorning bir balandligicha ko'tarilgan. Narvonning yerdagi uchi devordan sa uzoqlikda joylashgan. Narvon yer bilan 60 gradus burchak tashkil etadi. Uning a uzunligi quyidagilar qaysi biriga teng bo'la olmaydi? Demak, mana bu 60 gradus ekan. Bu holda to'g'ri, mana bu 30 gradus ekanligini tushunishimiz mumkin. Bu bo'la oladi, chunki bu Pifagor teoremasi bo'lib turibdi. 30 gradus qarshisida katet gipotenuzaning yarmiga teng, bu ham bo'la oladi. 60 gradus burchak qarshisidagi bu ham bo'la oladi, faqat mana bo'la olmaydi. D javob. Qolgan uchalasi bo'la oladi. 27. A va B to'plamlarining elementlari mos ravishda 180 va 36 sonlarining natural bo'luvchilaridan iborat bo'lsa, A bilan B'ning kesishmasini toping. Dastavval 180 bilan 36 ni E kubini topamiz. Bu E kubi 36 kelib chiqadi. Aynan mana shu 36 ni endi natural bo'luvchilar sonini hisoblaymiz. 3 3 9. 2 ga 1 qo'shamiz 3, bu 2 ga 1 qo'shamiz 3. 9 degan javobni belgilaymiz. 28-savol. Tangens 3 alfa taqsim 2 ni sinus 3 alfa taqsim 2 k
kosinus 3 alfa taksim 2 ko'rishda yozib olamiz. Kosinus 3 alfa taksim 2. Bular qisqargandan keyin sinus 3 alfa taksim 2 qoladi. 19-savol. Silindr sferaga tashqi chizilgan. Aytaylik shu silindr sfera bo'lsin. Hop, sfera sirtining yuzi yani 4 πr kvadrat 20 π ga teng. Πr kvadrat u qoldi 5 π bo'lsin. Silindr to'la sirtining yuzini toping deyilgan. Yaxshi. Asosi endi radius bilan hisoblashimiz kerak bo'lar ekan. Radius 5 ga teng bo'ladi. Radius kvadrati. Mana bu uzunlik S to'la sirti 2πr kvadrat bo'ladi. Bu uzunlik radius bo'lganligi uchun balandlik bo'ladi. Balandlik 2πr h bu yon sirti. Mana bu h o'rniga 2 r yozadigan bo'lsak 4 πr kvadrat ve 2 πr 6 πr kvadrat bo'ladi. Biz πr kvadratni 5 π ga teng dedik. 6 ga 5 π ni ko'paytirsak 30 π bo'lishi kerak. B javob. 30-savol. Hisoblang 2018 kvadrati minus 1 taqsim 2018. Ko'paytirilgan 2018 2018 minus 1. 2018'dan qisqartiramiz. 2018 plus 1 bilan 2018 kvadratlar qisqarib ketsa plusdagi qoladi faqat 2019 degan javob B variantiga to'g'ri keladi. Shu bilan ushbu variantimiz o'zi xosiga yetdi. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling.